kun o'z qishloqda bir kun ruknida olis hududlardagi turmush manzaralari, qishloq odamlarning hayoti va yumushlari bilan tanishtirishda davom etadi. Navbatdagi manzilimiz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Langar mahallasi bo'ldi. Mahallaga kirib borarkanmiz, dastlab diqqatimizni tortgan narsa qachonlardir mahalla ahli hashar yo'llari bilan tiklagan simyog'ochlar bo'ldi. Uzoqdan chelaklar ko'tarib kelayotgan odamlar esa mahallaga ichimlik suvi hamon tortilmaganidan darak berardi. Kimdir aravada, boshqasi qo'lida suv idish ko'targancha ko'chadan kelardi. Tirikchilik tashvishida qishloqda tinim yo'q. Xonadonlardagi mo'rlardan tutun bo'ralab chiqayotganiga qaraganda, qishloq gaz tarmog'idan ham mosvo. Oilalar isinish uchun pechkalarga o'tin va ko'mir qalashmoqda. Qishloq ko'chalarini aylanar ekanmiz, suvoqlari ko'chgan, bir qarashda g'aribroq ko'ringan xonadon e'tiborimizni tortdi. Xonadonga kirishdan avval mahalla faollaridan oilaning bugungi ijtimoiy ahvoli haqida so'radik. Mahalla ahlining aytishiga qaraganda, bu uyda umrguzaronlik qilgan oila boshi Xudoyberdi aka 2009-yilda vafot etgan. Hozirda ro'zg'or tebratish vazifasi uning bevasi Shoira opaning gardanida ekan. Shoira opaning ikki qizi Gulchehra va Gulnora ham onalariga yelkadosh bo'lib, oila uchun pul topib kelishar, kenja farzand Sardorbek esa maktabda tahsil olar ekan. Qishning qirovli kunlarida oila qanday yashayotgani, kunlik mehnat tarzi bilan yaqinroq tanishish maqsadida Shoira opaning uyiga kirib bordik. Shoira opa eri vafotidan so'ng boshidan ko'p qiyinchiliklar o'tkazgan. Ikki qiz va kenja o'g'lini qiyinchiliklar bilan voyaga yetkazgan. Hozirda qizlari ulg'ayib, unga ro'zg'or yumushlarida yelkadosh. Ona boquvchisi yo'qligi sabab qizlarini o'qita olmaganidan afsuslanadi. Mana 3ta bolam bor. Bu bolamning boqishga qiyinchiliklar bilan boqib, shu voyaga yetkazdim. Xo'jayinim 2009-yilda o'tgan. 3ta bolam bilan qolganman. Shu 3ta bolam eslik, aqllik. Hamisha shu qiyinchiliklarni ko'ryapmiz. Mana Allohga shukr. Endi bizga qiyinchilik bo'lgan sabab o'qishga kirgiza olmadim. Endi shu bolalarim katta bo'lib, mana o'zlari pul topib, o'zlari mehnat qilib, ketmon chopib, g'o'zapoya o'rib, o'tin qilish, boshqa qilishib, shu qiyinchiliklar bilan mana voyaga yetdim. Katta qizim mana o'qishga kirgan bilan o'qish o'qiy olmadi. Endi taqdir kelib qolsa, Xudo xolasa chiqarishga nasib aylasin. Allohim. Endi bu uyimizni qurib berganlarga, mahallalarimizga, mana uyimizni tan jonimiz sog' qilib, shu uylarimiz shunchalik bo'lganiga shukr. Biz bu qish sharoitida qiyinchiliklarni ko'rdik. Bolalarim o'zim uyda o'tirganlik sababim, davlinalarim oshib, o'zim kasalliklarga uchrab, shu kasalliklarni chor qildik. Shu bolalarim ishlab kelib, qizlarim oshxonada ishlab, bolalarim o'qishga boradi. Bitta qizim menga qaraydi. Kichkina bola maktabga boradi. Katta o'qishlarda tilayman bolalarimga. Shu nafaqa puliga uni olib, yog' olib, ashna qilib o'tamiz. Oila qizlari erta bahordan dalaga chiqishadi. G'o'zapoya uchun dalada qator olishadi. Gulchehra haftaning har payshanbasida oshxonaga boradi. Qolgan paytda qishloqdagi tengdoshlari bilan zovur bo'ylaridan o'tin terib, kunni kech qiladi. Ertalab o'tin tergani ketganicha tushlikda uyga qaytadi. Tushlik qilib esa yana o'tin terishga jo'naydi. Terib kelgan o'tinni yoqish uchun maydalab bo'laklarga ajratadi. Oshxonaga ishga kirganman. Shu oshxonada birinchi kirganimda 35 ming pul olardim. Ertalab 6da ketib, kechpayt 7-8da kelaman. Hozir mana qish bo'lganligi sababli ertalab 5:30 da ketib, kechpayt 6:30 da kelaman. Hozirgi kunda gaz naqalar muammo bo'lganligi sababli kelib ketishga juda qiyin bo'lyapti. Lekin ammo ishlayotgan joyimizda oshxona egalari yaxshi. 45 mingdan pul beradi. Undan 10 ming yo'lkira chiqarib olsak, qo'limizda 35 ming pul qoladi. Undan kelyaptirib uyga uy sharoiti sababli buxonka olib kelsam payshanbadan bozorgacha eplab turinadi. Ukamga nafaqa pul olinganda yo'q un
olinib turadi. O'sha sababli shular orqali yashab kelmoqdamiz. Hozir gaz yo'q. Yoz kunlari tapqilgan ular ham qishda qilib ketyapti. Hozir dalalarda o'tin olib kelib, o'tin terib, o'tin chopqilab, o'shalarni yoqib turib biz o'tinlar xil. O'tinni daladan olib kelyapmiz. Biz erta bahorda sinim ekamiz. Aprel, may oylarida dalaga chiqib qotar olamiz. Qotar olsa faqat o'tiniga vola chopamiz, uni yagana qilamiz. O'ta qilamiz, tikanka qilamiz. Keyin dekabr, yanvar oylariga kelganda o'sha qilgan mehnatimizga qancha qo'sa payasiz o'shani uyimizga olib kelamiz. Uni olib kelib tevaga yuklashga ham sinim bilan men ayam dalalar oshib turadi. Hozirgi kunda Aset tashishga olib chiqishga ham 40 ming 45 mingdan olib chiqilyapti. Bir vaqt o'za paya sotib nima qilaman siz? Xaridor bo'lsa sotasiz, xaridor bo'lmasa sotilmagan holatda turilib qoladi. Hozir mana meni sherigim chaqiruvdi, dalaga o'tin tergani ketyapti. O'tinni uzoqdan olib kelasizmi? O'tinni rost uzoq joylardan olib, zakallarni bo'yidan aralab, chopqilab olib kelamiz. Hozir Yesi 12:30 birgacha bitta choshab uyga kelib, qonimizni to'xlab chiqib ketganimizdan keyin 3-4 gacha yana bir choshabni olib kelsa kelib, 5-6 gacha o'shani olib kelib uyga chopqilab, uy sharoitiga moslab qo'yamiz. Shoira opaning kichik qizi Gulnora hozirgi qish sharoitida kunlik ishda ishlayapti. Gulnora ichimlik suvini qo'lda tashiydi. Bir kunda 2 marta uyga chelakda suv olib keladi. Qishloqda tabiiy gaz yo'q. Oila o'tindan foydalanishga o'rgangan. Gulnora qachonlardir qishloqda sharoit yaxshi tomonga o'zgarishini orzu qilib yashayapti. Men bahorda agar o'tlarimizga qarayman, chopaman, ekaman, o'zimiz uchun kompot qilaman, varina qilamiz, so'k qilamiz, yozda ekkan narsalarimizni yig'ishtiramiz, o'zimiz uchun dala qotara olamiz, g'o'za poya olamiz, shunaqa ishlarni qilaman. Biroq ish kelsa 50 ming, 60 mingdan ishlayman. Misoldan bir kuningga shu ishlaganimga misoldan ukamga kiyim olaman, o'zimga kiyim olaman, yeyish uchun xarajat qilaman, birovdan kam bo'lib yashashni xohlamayman men misoldan. Kuzda, kuz mahallalari ko'proq to'yga aytishadi edi shu gani. Boraman, ishlayman. Goh-gohida ko'mir olaman shu oilalar uchun, o'zimiz uchun. O'qishga kiraman dedim, kira olmadim, o'qimadim. Pul yo'q bo'ldi. Ha bo'pti, sharoitga ko'nding, nimasi shu? Shu onam uchun sharoit yaratib berishdi. Xohlayman misoldan. Ishga kiraman dedim, kira olmadim, diplomim yo'q, bitirmadim, otam o'lib bo'ldi. Ukam kichkina, hali ishga yaroqsiz. Hamma narsani shu ayollar qilamiz, o'zimizga qolgan hozirgi kunda. Shu kunlarda masalan shaharliklar bilan gaplashib qolsak, shaharliklardan biz ham qaytamiz kam, farqimiz bormi-ki, ular ham bitta odam, biz ham bitta insonmiz deyman-da. Mahallamiz obod mahalla bo'ldi, suv keldi, gaz keldi deb faxrlanib yashashini xohlaymiz. Bundan keyingi bolalar ham yaray dunyoga kelgan bolalar ham ha shu mahallada suv bor ekan uydan. Biz shaharli insonlardan farqimiz yo'q ekan yashashini xohlayman. Suvni necha kilometrdan tashlaysizlar? Kilometrini bilmayman endi-yu. Uzoqda jicha bizga. Borib kelishimiz yarim soat vaqt o'tadi. To'xtab borib kelsa yarim soat vaqt ketadi. Demak, qo'lda tashlaysizlar. Qo'lda. A bir marta olib kelsangiz, necha kun yetadi mana shu ichimlik suvi? Biz 2 marta olib kelamiz bir kunda. Chunki suv muzlanadi, qo'l yuvgani ham, ovqatga ham, ichgani ham hamma yoqqa suv ishlatamiz. Idishlarimiz yuvgani ham. Ishga joylashtirilsin, fabrikalar ochilsin, bir bozorlar ochilsin, bozorda bir mevami, o'zini sabzavotmi, nima kiyib olib bo'lsa ham sotsin, foydalansin, 5-10 so'm. Shunaqa ishlar bo'lsa, misoldan korxonalar ochilsa, bir yaxshi biladigan odamni tadbirkor qilib, ishga qo'yilsa, o'shaning orqasidan hamma ishlasa, yaxshi insonlar bo'lib ketishini xohlardim. Biz mana shu mahalla qishlog'imizda gaz masalasi to'g'ri keladigan bo'lsa, orzu ham qilmaymiz. O'zi gazni ham o'zi ham yo'q. Bilmayman, qachonlardir bo'lganmi, bo'lmaganmi, men bilmadim. Siz ko'rmagansiz agar. Lekin ko'rmaganman. Orzu ham qilmayman, chunki hamma qishloqdoshlarimiz, mahalladoshlarimiz o'tin, ko'mirga moslashib, o'zlari uchun harakat qilyapti. Qiynalgan ham, qiynalmagan ham, puli bor ham, yo'q ham harakatini qilyapti. Masalan, yuringlar ketdi, o'tin tergani boramiz yoki ko'mir olamiz, bir-birimiz chaqirishib boramiz. Shunga moslashdik. Biz oilaning bir kunlik hayot tarzi bilan tanishar ekanmiz. Noqulay sharoitga rozi bo'lib yashayotgan baxtiyor oilaning birdamligiga, ularning metindek irodasiga tahsinlar aytdik.
Qishloqdan ancha olisda bo'lgan zovurdan o'tin terib kelish, xol novdalarni aralab bo'laklarga ajratish, uni boltada chopish, qishloqning ayozli kunida dalaga chiqib g'o'zapoya o'rish, olisdan chelaklab suv tashib kelish, qishloqdan olis hududga borib oshxonada idish tovoq yuvish. Bu yumushlar bir qarashda oddiydek tuyuladi. Biroq boshqa bir sharoitdan kelib, qishloqning bir kunlik hayot tarzini ko'rgan har qanday kishi mana bunday hayot mashaqqatlari oldida o'zini qo'yarga joy topa olmasligi shubhasiz. Oddiy bir oila misolida qishloqning bir kuni bilan tanishib ortga qaytarkanmiz, langarda tezroq sharoitlar ijobiy tomonga o'zgarishini, qishloqda aholi orzu qilgan muhit tezroq kirib kelishini astoydil xohladik.